حرفه کینا گم شه کینا بیرون نده گره همی باشه مثلا Norwich 140 debdi-yu. Hali 140 km bor ekan. Mana. Bu ishlab chiqaradi. Battariya haroratida. Juda kelgan. Ana, Velika Britaniya, Angliya, Norwich. Ya yaqinlashyapmiz. Apnol degan joyga boramiz. Mana do'stlar. Hayvonga kelmagan. Voqeyla bo'lib ketdi. Kimgadir qiziq. Tomoshaga bor. Bizdan birinchi marta ko'rsiz. Chida ana yoti degan shixonalar ana vagon shixonalar karavanlar Hold on, go.